2018 yil sentyabr oyida Toshkent shahri Yunusobod tumanining sobiq hokimi Baxtiyor Abdusamatov investorga joy taqdim etish maqsadida 400 ming AQSh dollari miqdoridagi pulni pora tariqasida olishda gumonlanib qo'lga olingandi. Keyingi oylar davomida mazkur ish doirasida tergov ishlari yakunlanib, sud jarayonlari boshlangandi. Jinoiy ish jinoyatlar bo'yicha Toshkent shahar sudi sudyasi Zafar Nurmatov raisligida ko'rib chiqilayotgandi. Sudlanuvchilar B. Abdusamatov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat Kodeksining 205-moddasi, hokimiyat yoki mansab vakolatini suiiste'mol qilish, 210-moddasi, pora olish. U Muhammad Saidov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat Kodeksining 168-moddasi, firibgarlik, 28-moddasi, jinoyat ishtirokchilarining turlari orqali 211-moddasi, pora berish, 212-moddasi, pora olish berishda vositachilik qilish va Shemalikov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat Kodeksining 211-moddasi, pora berish 212-moddasi. Pora olish berishda vositachilik qilishda nazarda tutilgan jinoyatlar sodir etganlikda ayblanayotgan edi. Bugun 1-may kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida ish ko'rilishi davom ettirildi. Sud jarayonida prokuror Sardor Ahmedov suddan Baxtiyor Abdusamatovga nisbatan qo'yilgan jinoyat kodeksining 210-moddasi, pora olish aybini olib tashlashni so'radi. Biroq jinoyat kodeksining 205-moddasi hokimiyat yoki mansab vakolatini suiiste'mol qilish doirasida tegishli tartibda javobgarlikka tortilishini so'radi. Shuningdek, sudlanuvchi Muhammad Saidovdan jinoyat kodeksining 212-moddasi pora olish berishda vositachilik qilish bo'yicha ayblovni olib tashlab, qolgan moddalar bo'yicha aybdor deb topib, 12 yilga ozodlikdan mahrum qilishni so'radi. Bundan tashqari, Malikovdan ham jinoyat kodeksining 212-moddasi bo'yicha ayblovni olib tashlab, suddan boshqa moddalar doirasida aybdor deb topilishi va 11 yilga ozodlikdan mahrum etilishini so'radi. Shundan so'ng sudlanuvchilarning advokatlari bir sudda nutq so'zladi. Baxtiyor Abdusamatovning himoyachisi Temur Rahmatullayevning aytishicha, himoyasidagi shaxsga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat kodeksining tegishli moddalari yuzasidan jinoyat tarkibi yo'q, ya'ni u Abdusamatov mutlaqo aybsizligini ta'kidladi. Tergov organlari mazkur ish yuzasidan dalillarni to'plashda tegishli qonunchilikka amal qilishmagan. O'sha vaqtda tuman hokimi Baxtiyor Abdusamatov bir vaqtning o'zida tuman xalq deputatlari kengashi deputati ham hisoblanar edi. Lekin noma'lum operativ xodimlar tomonidan 2018 yilning 6-sentyabr sanasida Jinoyat protsessual kodeksining 233-moddasi immunitet huquqi buzilgan holda Davlat xavfsizlik xizmatining tegishli bo'limiga tergov uchun topshirilgan. Shuningdek, ommaviy axborot vositalarida uni asossiz ravishda investorga joy taqdim etish maqsadida 400 ming AQSh dollari miqdoridagi pulni pora tariqasida olganlikda ayblashgan. Bu noto'g'ri va yolg'on ma'lumot bo'lib chiqmoqda. Sud tergovi jarayonida dastlabki tergov organi tomonidan Baxtiyor Abdusamatov qo'lga olingandan so'ng sun'iy ravishda va noto'g'ri yo'llar bilan dalillar to'plangani aniqlandi. Shu bilan birga, u ushlanganidan so'ng hibsga olish, hibsda ushlab turish va boshqa protsessual normalar buzilgani o'z tasdig'ini topdi. Baxtiyor Abdusamatov hibsda bo'lgan chog'ida noma'lum xavfsizlik xodimlari tumandagi tadbirkorlardan katta miqdordagi pora olganligiga oid shubhali ma'lumot bilan tanishtirishadi. Xodimlar Baxtiyor Abdusamatovdan 600 ming AQSh dollari miqdorida pul olib kelib berishi, keyin video tasmaga tavba qilishi tushirilishi, video tegishli boshliqlarga ko'rsatilgach uni qo'yib yuborishlari va ishini hokimligini davom ettirishi mumkinligini aytishgan. Shundan so'ng sudlanuvchi yaqin qarindoshlari va tanishlariga moddiy tomondan yordam so'rab aloqaga chiqadi. Bir necha uylar, avtomobillar garovga qo'yilib, 7-10 sentyabr sanalari orasida 400 ming AQSh dollari yig'iladi. Davlat xavfsizlik xizmatining tegishli departamentiga olib kelib beriladi. Bu vaqt oralig'ida uning o'ziga va yaqin qarindoshlariga nisbatan yolg'on ma'lumotlar yig'ilgan hujjatlarni ko'rsatib, aybiga iqror bo'lishni so'rashadi. 400 ming AQSh dollari miqdoridagi summa olib kelib berilgach ham u qo'yib yuborilmaydi va xavfsizlik xizmatining tergov hibsxonasiga jo'natiladi. Tergov jarayonlarida tegishli dalillar, ko'rsatmalar bir necha marta o'zgargani buning yorqin dalili. Sud tergovida Baxtiyor Abdusamatov 400 ming AQSh dollari miqdorida pora olgani o'z isbotini topmadi. Sun'iy ravishda ommaviy axborot vositalarida unga qarshi bo'xtonlar tarqatilishi ham bunga yaqqol misol, dedi advokat. Ma'lumotlarga ko'ra, Baxtiyor Abdusamatov 6-sentyabr kuni taxminan 19:00 da qo'lga olingan bo'lsa, 4 kun o'tgach 10-sentyabr kuni shahar prokuraturasi taklifiga ko'ra shahar hokimining birinchi o'rinbosari ruxsati bilan deputatlik immuniteti huquqidan mahrum etilgan. Himoyachi shuningdek jinoyat protsessual kodeksining
ushlab turish asoslari, ushlash chog'ida immunitet huquqidan foydalanuvchi shaxslar, jinoyat ishi qo'zg'atilgunga qadar ushlab turish tartibi, ushlab turish bayonnomasini tuzish va ushlab turishning asosliligini tekshirish va boshqa moddalari buzilganini ta'kidladi. Baxtiyor Abdusamatovga nisbatan qilinayotgan yana bir ayblov hokimiyat yoki mansab vakolatini suiiste'mol qilish yuzasidan ham aybsiz ekanini va sud bunga oid ma'lumotlarni tekshirish lozimligini so'radi. Sudlanuvchiga qarshi ko'rsatma bergan Alimov va boshqalar buni xohlashmagani va kuchli bosim ostida bu ishlarni qilishga majbur bo'lishganini tan olgan. Mazkur tadbirkorlar tomonidan tumandagi ijtimoiy hayot va infratuzilmani yaxshilash uchun ixtiyoriy ravishda mablag' to'plangan. Bu summa 2 milliard so'mdan ortiqni tashkil etgan. Bu hech qanday shaxsiy ehtiyojlar uchun olinmagan va sarflanmagan, dedi advokat. U suddan garov evaziga olingan 400 ming AQSh dollarini uning oilasiga qaytarish va avtomobillarga qo'yilgan taqiqlarni yechishni so'radi. Tegishli protsessual moddalarga ko'ra, uning ishdan olinishi ham noqonuniy bo'lganini aytib o'tdi. Bu sharoit yaratilib, bu hodisani o'zligi qilishgan deb bilaman bu narsani. Bu mana taxminim, buni eng asosiy dalil sifatida mana shu ommaviy axborot vositalarida ushlandi, hokim ushlandi, pora bilan ushlandi degani kimdir o'ziga soxta obro' olish maqsadida shu ishlarni qilgan o'sha sobiq birinchi rahbar Egamov bo'lgan o'sha davlat xavfsizlik xizmatini sobiq rahbarlari, yana bir ikkita sobiq boshqarma boshliqlari bor. Jinoiy ishni tuzishda hamma o'zingiz mana eshitdingiz, bironta kelib turgan hozirgi bizni arizachilarimiz ariza bermagan. Bu hammasi borib berasan deb majburlangan hammasi. Bir qiziq holat bor, qanaq qilib deputatni qamab qo'yib, oldindan keyin oilasiga telefon qildirib, unga pul to'latib, keyin uni pora deb turish mumkin, men bunasan hali ham tushunmayotganim yo'q. Bu birinchidan, lekin men prokurorimizga rahmat aytmoqchiman, hozir 213 moddani tugatish to'g'risida iltimosnoma kiritdim va katta rahmat aytaman. 205 modda bo'yicha bitta fikrim bor, fikr nimadan iborat? Uy kam ta'minlangan odamlarga qurilishda qurilish materiallari olishda hokim yonida turgan tadbirkor hasharda ishtirok etdi. Unga hech qanaqa zarar yetgani yo'q. Davlatga zarar yetgani yo'q. Faqat menga va meni oilamga zarar yetdi. Qolgan holatlar bo'yicha Billur mahallasida bizning fuqarolarimiz loy yo'ldan emas, asfalt yo'ldan yurishdi. Ularga menimcha zarar yetmadi. Davlat byudjetiga zarar yetmadi. Yana menga va meni oilamga zarar yetdi. Qolgan holatda men bilmadim, agar qandolat mahsulotlarini kam ta'minlangan oilalar bolalariga yangi yilda tarqatilgan pechenye mahsulotlari uchun bu xizmat o'z xizmatidan xizmat mavqeidan suiiste'mol qilish bo'ladigan bo'lsa, unda bilmadim o'rtoq studiya. O'shanga bitta narsani iltimos qilaman, shu hamma holatlarni inobatga olib, oqilona hukm chiqarishingiz. Endi bu to'xtalib o'tmayman har bitta narsada. Uch oydan beri sud bo'lyapti, hammasini gapirib o'tdik. Bor gapim shu. Boshqa sudlanuvchilar Muhammad Saidov va Malikov suddan barcha xatolarni hisobga olib adolatli qaror chiqarishini so'radi. Keyingi sud majlisi 6-may sanasiga qoldirildi.